Videoda reklama yo'qligi uchun like bosib qo'yishni unutmang. Shu xabar eng so'nggi xabarlarni birinchilardan bo'lib ko'rish uchun kanalga obuna bo'lib like bosib qo'yishni unutmang. 2022-yildan ish haqqi, pensiya, stipendiya, nafaqalar miqdorini va ayrim xizmat turlari bo'yicha tariflarni oshirish bilan bog'liq xarajatlarga 11.7 trillion so'm yo'naltiriladi. Pensiya jamg'armasiga transferlar uchun 14 trillion so'm, ta'lim kreditini moliyalashtirishga 1 trillion so'm, davlat sug'urtasi jamg'armasi xarajatlari uchun 600 milliard so'm ajratiladi. Koronavirus pandemiyasiga kurashish va vaksina olish uchun xarajatlarga 1.7 trillion so'm yo'naltiriladi.